Preto é vapo, vapo do vapor. Kobra. Yaxshi. Vapo do vapor. Vai Hop, endi buni ochamiz. vapor. Bu yoqdan Основной фронт kaska tushdi. Yaxshi, birinchi kungi. Zo'r. Yaxshi, manda oddiy бронежилет bilan kaska edi. Endi hozir bilan kiyib, такой bo'lamiz o'yinga kirib hammasini qoqamiz. Kaska tushgani ham yaxshi bo'ldi, lekin бронежилет li narsalar ham yaxshi. O'zimda bor edi man ткань, ani radka bilan olib hozir Kobraga qo'yamiz. Hozir. И kaska ham yaxshi. Buni ham qo'ya olamiz. Shunaqa qilib birinchi kunni shunaqa boshladik.